kichkina shirk va uning navlari haqida suhbatlashamiz ibodat qilishlik darajasiga yetmagan katta shirkka olib borishligi mumkin bo'lgan har bir vasila kichkina shirk deyiladiuning qiluvchisi islomdan chiqib ketmaydi lekin u katta gunohlardandur ho'p ulardan birinchisi ya'ni yengil riyo u odamlar uchun maxluqlar uchun biror bir narsani biror bir amalni qilishlik muslimi ya'malu lillahi lillahi wa wa walakinahu yuhsinu salatahu 'amalahu an-nas. xuddiki bir musulmonga o'xshaydiki Alloh uchun amal qiladi Alloh uchun namoz o'qiydi va lekin odamlar uni maqtashliklarini maqsad qilib namozlarini ve amellerini قال الله تعالى الله سبحانه وتعالى تدكي استعيذ بالله فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا كمي رب سيكي روبا روبا لش صالح عمل قسن و ابادت لرد رب سيكي برابر كمسان شيري ديب الله سبحانه وتعالى منا كافس سراسنين بريزون انشو آيات دايت بو agarda kimiki alloh taologa ro'para bo'lishlikdan umidvor bo'ladigan bo'lsa unda solih amal qilsinda va mana shu qilayotgan ibodatlarida qilayotgan amallarida ta alloh taolodan boshqasidan bir ajr kutmasin bir maqtov kutmasin degani bo'lyapti ya'ni va rasululloh sollallohu alayhi vassallam rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytyapti sizlarga eng qo'rqqan narsa bu kichkina shirk bo'lgan riyodir olloh qiyomat kunida insonlarni o'zlarini amaliga ko'ra mukofotlayotgandamana bu hayoti dunyoda o'zinglar riyo qilayotgan kimsalarga boringlar qaranglar ularni huzurida bir mukofot toparmikinsizlar deb alloh taolo aytadi deb rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana imom ahmad keltirgan sahih hadisda shunday marhamat qilyapti demak riyoni faqatgina munofiqlar emas balki mo'minlar ham riyo qilib qo'yishligi mumkin ekan mana shu riyo qilgan amalini o'zi habada bo'lib ketadi kichkina shirk qilgan bo'ladi mana shu narsadan ehtiyot bo'lishligimiz kerak bir amalni qildingizmi joyida unutib qo'yavering olloh suhanva taolo unutmaydi qiyomat kunida ikki barobar o'n 10 barobar yuz barobar qilib darajalarini ko'tarib beradi ikkinchisi al halifu big'oyriillahi alloh taolodan boshqasi bilan qasam ichishlik liqo sollallohu alayhi vaallam rasululloh sollallohu alayhi vassallamning so'zi kelganligi uchun man hadafa kimiki alloh taolodan boshqasi bilan qasam ichadigan bo'lsa haqiqatda shirk keltiribdi deydi mana bu shirk keltirishligi bu kichkina shirkdan hisoblanadi وقد يكون الحلف بغير الله من الشرك الأكبر وبعض ده الله تعالى دم باش قاسب لان قسم اتشليك كتا شركة لان قولاد وذلك عند بو كتا شركة لان بوب قولش لي قان دي إذا اعتقد الحالف أن الولي له تصرفات يضره إذا حلف به كذبا اگر ده قسم اتشوش يعني الله تن دم باش قاسب لان قسم اتشوش ایتیلی مثلاً والی سبلان بر اولیابلان قسم می‌چرخد یا آدم بولد یا albatta mana shu valiyni avliyoni agarda uni nomiga yolg'ondan qasam ichiladigan bo'lsa unga zarar berib qo'yadi zarar berib qo'yishlik ber yani bir boshqaruvi bor bunda tasarrufoti bor deb turib e'tiqod qiladigan bo'lsa mana shunda katta shirk qilgan bo'ladi ya'ni hozir ham masalan borku biror bir pirini biror bir o'tib ketgan necha yuz yil avval o'tib ketgan bir avliyosini nomidan yolg'on qasam ichgani qo'rqadiganlar bor og'zim qiyshayib qoladi deb agarda nima qiladigan bo'lsa yolg'ondan qasam ichadigan bo'lsa og'zi yani qiyshayib qoladi ekan qarang subhanalloh shunaqa deydigan odamlar bor shunaqa deb e'tiqod qiladigan bo'lsa shu menga zarar berib qo'yadi deb turib e'tiqod qiladigan bo'lsa mana shunda katta shirk qilgan bo'ladi dindan chiqib ketadi butun amali habada bo'lib ketadi mushrik bo'ladi kofir bo'ladi mana shuni aytyaptiki bu yerda ba'zida allohdan boshqasini nomiga qasam ichishlik ba'zida katta shirkka aylanadi deyapti o'zi kichkina shirk lekin katta shirkka aylanib qoladi qachonki shunaqa e'tiqod qiladigan bo'lsa yolg'ondan qasam ichganiga shu zarar berib qo'yadi menga deb e'tiqod qiladigan bo'lsa ho'p ashirkulfiyu endi maxfiy shirkibn abbos roziyallohu anhua bu maxfiy shirkni shunday bir tafsir qilgan ekanki bir kishi o'zini do'stiga aytsaki masha as olloh va sen xohlasang degan gapi mana shu olloh bilan sen degan gapni orasiga va qo'shib ya'ni mana bu odam sezmaydigan darajada kirib qoladigan shirk olloh va sen xohlasang degani bu alloh taologa mana shu ro'parada turgan sohibini do'stini sherik qilib qo'yishligi mana bu maxfiy shirk bo'ladi deb turib ibn abbos roziyallohu anhu shunday bir tafsir qilgan ekan loh shunga o'xshash mana agarda olloh va hua palonchi xohlamaganda edi deb turib gapirishligi masalan va an <manyol> naqul bizga shunday deyishligimiz vojib bo'ladiki joiz bo'ladiki lalallohu fulan agar olloh xohlamaganda edi so'ngra bu xohlamaganda edi deb turib aytishligimiz bizga mana shu to'g'ri bo'ladi vani o'rniga summa qo'yib ishlatishlik va arab tilida vaul maya deb qo'yadi mana shu birga degan ma'nosi ham bor shuning uchun mana bu joyda va bilan emas balki summa bilan aytishligimiz kerak bo'ladi bunga dalil mana rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytyaptiki shaa fulan olloh xohlasa va falonchi xohlasa deb olloh va falonchi xohlasa deb aytmanglar valakin qulu lekin aytinglarki masha fulan olloh xohlasa so'ngra palonchi xohlasa deb turib aytinglar deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytyaptilar ho'p okay, keyingi mavzu min shirki shirkning ko'rinishlaridan إن مظاهر الشرك المنتشرة في العالم الإسلامي هي السبب الرئيسي في مصائب المسلمين وما يلاقونه من الفتن والزلازل والحروب وغيرها من ال... من أنواع العذاب. البتة <سؤال> إسلام عالم ده كين ترك الجن شركين كورنش لاره. أساسي بر سبب بولادي كي مسلمان لاريا تكين منا بو مصيبة لارده. و أولاريا فتنة دان و سلكنش ليك لاردن حرخل va ularga qarshi kurashiladigan kurashlardan va undan boshqa azobning turlaridan bo'lgan narsa ularga yetishligida asosiy bir sabab bo'ladi mana bu shirkning ko'rinishlari ularga yetgan azoblar shunday bir azoblar ediki alloh subhanahu va taolo musulmonlarga mana bu tawhiddan yuz o'girganligi sababli yog'dirgan balosidir azobidir va <laughs> aqidalaridagi va ibodatlaridagi shirkning ko'rinishlaridan ko'z yumib yuz o'girganligi sababli alloh taolo ularni boshiga yog'dirgan azoblardir azoblardirva <laughs> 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 bunga <laughs> dalil <laughs> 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 ko'p musulmonlarning shaharlarida navlanib ketgan shirkning ko'rinishlarini ko'ramiz allati kathiru muslimina annaha ko'ramizu shunday bir navlanib ketgan bir shirklar ediki ko'p musulmonlar uni islomdan deb hisoblab qolishgan ya'ni shu darajada shirkka singib ketgan shuning uchun ham ular mana bu shirkning ko'rinishlarini inkor qilishmadi vaholanki islom mana bu shirkning ko'rinishlarini va unga olib boradigan vasilalarning unga olib boradigan yo'llarning ko'rinishlarini sindirishlik uchun kelganligini bilgan holda ham mana bular mana bu shirkning ko'rinishlarini inkor qilishmadi va mana bu koriishlarni eng ahamiyatlilari birinchisi duo g'ayrilhi ollohdan boshqasiga duo qilishlik دعاء يعني بو إبادة معنى أسيان بار رسول الله صلى الله عليه وسلم أتكينكي الدعاء هو العبادة دعاء بو إبادتر ديان شنين كون منى بو دعاء غير الله والله دان باشقاسي دعاء خلشليك والله دان باشقاسي إبادة خلشليك ديان ويظهر ذلك في الأناشيد والقصائد التي تقال بمناسبة الاحتفال بالمولد أو بذكرى تاريخية فقد سمعتهم ينشدون ومنى كرنش nashidalarda qasidalarda zohir bo'ladi u shunday bir nashida qasidalariki mavludni bayram qilishlik munosabati bilan yoki tarixiy bir zikrlar bilan aytiladi haqiqatda men mana bu nashidani aytayotganligini eshitdim deb mana muhammad bin jamil zinu aytadiki ya rusuli ya sanadi anta babullohi va mutamadi qarang subhanalloh bularni rasululloh haqidagi aytayotgan she'rlariga qarang ey payg'ambarlarni rasullarni imomi ey meni suyanchig'im siz ollohning bir eshigisiz ey mening tayanchim deb aytyapti ya'niya rasululloh dunyo va oxiratimda ey rasululloh qo'limdan tuting ma yubdiluni usron yusro illaka ya tajal men uchun qiyinchilikni yengilchilikka hech kim almashtirmaydi illoki siz almashtirasiz qarang qiyinchilikni yengilchilikka siz almashtirasiz deb rasulullohga aytyapti she'rida ya tajal hadro deganda mana bu hadro deganda bularni bir majlislari bo'ladi sufiylarning majlisi bunda rasululloh hozir bo'ldi deb qo'yishadi shu mavlud o'qilayotganda agar kimda kim guvoh bo'lgan bo'lsa o'rnidan turishadi rasululloh keldi deb mana shu narsa bo'lmagan mumkin bo'lmagan shirkiy narsa bu, bu, bu. mana shu joyda hadro deb qo'yadi mana shu hadroning toji deb turib aytyapti ya'ni zikr majlisining toji deganday qilib gapiryapti ya'ni mana bularning rasululloh haqidagi aytayotgan she'rlariga e'tibor bersangiz rasulullohni allohga sherik qilyapti mana ey tayanchim ey suyanchig'im dunyo oxiratda qo'limdan tuting deyapti yana qiyinchilikni osonchilikka almashtiradiganim deyapti qiyinchilikni osonchilikka faqatgina olloh almashtiradi qiyinchilik bo'lsa yengilchilik beradi yengilchilik bo'lsa qiyinchilik beradi bu alloh taoloni o'zini ishi ya'ni suyanishlik kerak bo'lsa allohgagina suyanishlik kerak agarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam agarda mana bu narsani eshitib qolganda edi mana bu narsadan mana bu shirkiy bir she'rlaridan yuz o'girgan bo'lardi ada chunki qiyinchilikni osonchilikka faqatgina alloh taoloni o'zigina va shunga o'xshagan sheriy qasidalar shunday bir she'riy qasidalarki mana bu jurnallarda va mana bu kitoblarda yoziladigan والنصر من الرسول والاولياء والصالحين العاجزين عن va unda ya'ni mana bu kitoblarida mana shu gazetalarida jurnallarida madadni so'rashlik madadni talab qilishlik va yordamni talab qilishlik va nusratni talab qilishlik bor kimdan desa rasulullohdan va avliyolardan va solih kishilardan shunday bir solih kishilariki bular shunday bir kishilariki ajizin an tahkikiha. bular so'rayotgan narsani berishlikdan haqiqatga chiqarishlikdan ojiz bo'lgan kimsalar bular hammasi yana qaytarib aytamizki olloh subhana va taoloni o'zigina qodir bo'ladigan ishlarda o'zidan boshqa hech qaysi mahluqotlar qodir bo'lmaydigan ishlarda bir narsa so'rashlik yordam so'rashlik biror bir narsani so'rashlik mana bu katta shirk bo'ladi kichkina shirk emas katta shirk bo'ladi chunki mana bu qabrdagini bo'lsin kimi bo'lsa bo'lsin ollohga teng qilayotgan bo'ladi الله تعالى يقول مثيل قليل كم بولاده كم شيري بلاده. هوب. دفن الأولياء والصالحين في المساجد أولياء الأرض وصالح كش دفن فترى في أكثر بلاد المسلمين القبور في بعض المساجد وقد بنيت عليها القباب وبعض الناس يسألونها من دون الله وقد نهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن ذلك musulmonlarni ko'p shaharlarida masjidlardagi qabrlarni ko'rasan haqiqatda bu qabrlarni ustiga gumbozlar qurilgan ba'zi bir odamlar alloh taoloni qo'yib undan so'raydi bir narsalarni ya'ni alloh taolodan so'raydigan narsalarni mana shu gumbozni tagidagi qabr egasidan so'raydi haqiqatda rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana bu narsadan o'zining so'zi bilan qaytargan edi alloh taolo yahudlarni va nasorolarni la'natladi chunki ular payg'ambarlarni qabrlarini masjid qilishib oldi ya'ni masjid deganda de, sajda qiladigan va sajda qilinadigan joylar tushuniladi ya'ni sajda qiladigan joy deganda de, bir joy tushuniladi sajda qilinadigan deganda mana shu ikkita kaft mana bu peshana tizzalar oyoqni uchlari mana shular alloh taolo uchun bo'lishligi kerak olloh taolo aytyaptiki masjidlar ollohnikidirtad ollohga qo'shib ya'ni maallohi deyapti ollohga qo'shib biror bir kimsaga duo qilma deyapti biror bir kimsaga duo qilma mana bu jin surasidagi oyat mana dalil mana olloh va taolo yahud nasorolarni ham payg'ambarlarni qabrlarini masjid qilib olganligi uchun la'natladi فإذا كان دفن الأنبياء في المساجد ليس مشروعا فكيف يجوز دفن المشايخ والعلماء عند إن أنبيولار دي يعني پیغمبر لارد مسجد لارد دفن قلش لك شريعة قلم مجم بوسا قند قلب عند مشايخ لارد شايخ لارد علماء لارد مسجد لارد دفن قلش لك جائز بوسا علما بأن هذا المدفون قد يدعى من دون الله فيكون سببا لحصول الشرك من أبو madfun ya'ni dafn qilingan kimsa Ta alloh taoloni qo'yib unga duo qilinadi va shirkni hosil bo'lishligiga sabab bo'ladi mana shu narsani bilgan holda qanday qilib endi mashoyihlarni va mana shu ulamolarni masjidlarga ko'mishadi bilib turib va islom shirkni harom qildi va unga olib boradigan vasilalarni ham harom qildi va mana shu narsani bilib turib qandaylar endi mashoyihlarni ulamolarni masjidlarga ko'mishadi deb aytyapti yani shirkning ko'rinishlaridan uchinchisi annazrulil uchinchisiaviy avliyolar uchun bir narsani atashlik nazr qilishlik ba'zi bir odamlar bir jonliq so'yishlikni yoki bo'lmasam bir molni yoki bo'lmasa undan boshqa narsalarni bir falonchi valiy uchun atashadi ya'ni nazr qilishadi ya'ni falonchi valiy deganda murod bu yerda qaysi bir, bir valiy bo'lishidan qat'iy nazar imom buxoriy deydimi qodir jiloniy deydimi naqshbandiy deydimi farqi yo'q qaysi bir valiy uchun kim uchun bo'lsa ham payg'ambar uchun desa ham hattoki molni bo'ladimi bir jonni so'yishlikni bo'ladimi nazr nazrid nazr qilishadi ba'zi bir odamlar deyapti ya'ni mana yani. bu nazr mana bu atashlik bu shirk ollohdan boshqasi uchun bo'lyapti ya'ni uni ollohdan boshqasi uchun qilmasligi vojib bo'lardi chunki nazr qilishlik bu ibodatdir u faqat alloh subhana va taoloni o'zi uchunginadir nazr qilishlik taolo alloh taolo aytadiki robbi inni aytadikimana oliy muron surasida o'ttiz beshinchi oyatida aytyaptiki imronning xotini aytyaptiki robbim men senga mana bu qornimdagi farzandni hur holatida ya'ni ozod qilgan holda senga men nazr qildim deb aytyapti de, yani yana mana shu shirkning ko'rinishlaridan to'rtinchisi أوليو learning وقامر learning قبر لارنو أولدة جونو سويشريك. من أبويامبرشريكت كورنشي. ولو كانت النية أن الذبحية لله فهو من عمل المشركين الذين كانوا يذبحون عند قبور أصنامهم الممثلة لأوليائهم لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لعن الله من ذبح لغير الله. جارتش الله شمبويانت أدردايم. mana shu zabhni so'yishlikdan niyat olloh uchun bo'lgan taqdirda ham bu mushriklarni amalidan hisoblanadi u shunday bir mushriklar ediki avliyolariga o'xshatib timsonlangan mana bu butlarini qabrlarini oldida jonliqlar so'yishardi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki ollohdan boshqasiga atab jonliq so'yadigan kimsani alloh taolo la'natladi deb imom muslimda keltirilgan hadisda aytyaptilar mana hop mana bu shirkning ko'rinishlarining beshinchisi الطواف حول قبور الأنبياء والأولياء أولياء حمدا قبر لرنا أطراف يعني كالجيلاني والرفاعي والبدوي والحسيني وغيرهم لأن الطواف عبادة لا يجوز إلا حول الكعبة لقوله تعالى استعيذ بالله وليتوفوا ببيت العتيق عند. jiloniyga o'xshash mana abdulqodir jiloniyni qabrida aylanishlikka o'xshash rifoiyga o'xshash badaviyga o'xshash mana yana husayn va undan boshqa avliyo pirlariga o'xshash mana shu kimsalarni qabrlarini atrofida aylanishlik tavof qilishlik mana yani, de, bu narsa shirkning ko'rinishlaridan ya'ni ki shirkni ko'rinishi deganda bu shirkni o'zi degani bu shirk bo'ladi degani chunki tavof qilishlik bu ibodatdir bu faqatgina kabani atrofidagina aylaniladi qolganiga joiz emas chunki alloh olloh va taolo so'zi kelganligi uchun mana eski bo'lgan qadimgi bo'lgan uyni tavof qilinglar ya'ni atiq degan so'zni quvvat degan ma'nosi ham bor quvvatli bo'lgan bir baytul atiqni ya'ni quvvatli bo'lgan uyni atrofini aylaninglar tavof qilinglar deb alloh subhana taolo haj surasida aytadi ya'ni oltinchi ko'rinish asolatu i qabrga qarab namoz o'qishlik

qibla tomonda qabr turibdi bunga qarab namoz o'qishlikdan rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaytardilar mana ho'p yettinchi ko'rinish qabrlarga tabarruk uchun ya'ni baraka hosil qilaman deb yoki bo'lmasam uni oldida namoz o'qiyman deb safarga otlanishlik mana bu shirkning yettinchi ko'rinishi ya'ni shaddul rhal degani tuyani qo'zg'atishlik ya'ni tuyani olib borishlik degani bu yerda safar ma'nosida ishlayapti ya'ni mana bu qabrlarga tabarruk qilishlik uchun unda oldida namoz o'qishlik uchun safarga otlanishlik degani la yajuzu alayhi vasallam endi bu narsa joiz bo'lmaydi la rihalu illa ila masajida al al va va masjidi rasulullohlam aytgan mana rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytyaptiki safarga otlanilmaydi illoki uchta masjid uchun safarga otlaniladi ya'ni bir ziyorat qilishlik uchun ko'rishlik uchun demoqchi masjidil harom va mana bu mening masjidim va masjidul aqso dedi mana shu uchta masjidga borishlik safarga otlanishlik joiz bo'ladi qolgan joylarga borishlik yo'q dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ya'ni oddiy bir ziyorat qilishlik uchun degan ma'noda

ma'lum bo'ladiki va rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadisidan ko'rinib turibdiki faqatgina shu uchta joyga ziyorat uchun borishlikka ruxsat berilyapti ya'ni ya'ni masjid haromga masjid nabaviyga va masjidul aqsoga ho'p shirkning ko'rinishlarini sakkizinchi alloh taolo tushirgan narsadan boshqasi bilan hukm qilishlik للقرآن الكريم والسنة الصحيحة إذا اعتقد بجواز العمل بتلك القوانين هدك قرآن كريم وصحيح سنة لرجاء خرم قرش كلا ديان خلاف كلا ديان ويلا بطبلن جان وزلار قوي جان بر قانون لر بلن حكم قلش اگر دمنا شو قانون لرجاء عمل قلش لك جوائز دي بإتقاد قلا ديان بوسا ومثل هالفتوى التي تصدر عن بعض المشايخ وهي تتعارض nusus al va shunga o'xshash ba'zi bir fatvolar u shunday bir fatvolariki ba'zi bir shayxlardan sodir bo'ladi bu fatvolar va u islomiy naslarga ya'ni qur'on va sunnatni kelgan mana bu oyatlarga hadislarga qarama qarshi keladi bularni ba'zi bir mashoyihlarni bergan fatvolari mana shu fatvolariga ham shunga amal qilishlik joiz deb e'tiqod qiladigan bo'lsa xuddiki riboni halol qilishlikka o'xshash atayin shunday qilishlik ya'ni bir talil qilmasdan mana bu riboni halol qilishlikka o'xshash u shunday bir ribo ediki uni qiluvchisiga olloh taolo bir urushni e'lon qilgan edi ho'p endi mana bu shirkning ko'rinishlaridan to'qqizinchisi mashoyihlarga yoki bo'lmasam olimlarga ulamolarga yoki bo'lmasam hokimlarga itoat qilishlik bu qaysi o'rinda itoat qilishlik desa fi amrin amrinlini qur'onni naslariga oyatlariga qarama qarshi keladigan ishlarda ya'ni qur'on olloh subhanaa taolo buyurgan narsani teskarisini buyurayotgan paytda av sahihi sunnati yoki bo'lmasam rasululloh sollallohu alayhi vassallamni sahih sunnatlarida kelgan hadislarga teskari narsada bularga itoat qilishlik mana bu shirk bo'ladi mana bu narsa toatdagi shirk deb ataladi ma agarda de mana bu itoat qilayotgan kimsa ularga ma ma'siyatda itoat qilishlik joiz bo'ladi deb e'tiqod qiladigan bo'lsa mana bu shirkka tushib qoladi rasululloh sallollohu alayhi vassallamni so'zi kelganligi uchun mana xoliqqa masiyat bo'layotgan o'rinda maxluqqa itoat qilinmaydi qarang xoliqqa ya'ni yaratuvchiga bir gunohkor bo'layotgan o'rinda yaralgan inson bo'lsin mashohih bo'lsin pir bo'lsin kim bo'lsa bo'lsin hokim bo'lsin butun dunyoni boshqarib turgan prezident bo'lsin farqi yo'q ollohga yaratuvchiga osiy bo'layotgan o'rinda yaralgan maxluqqa zaif bo'lgan narsaga itoat qilinmaydi وَمَنَ الله سبحانه وتعالى سَهَزِكِ الْجَنَّةِ بِاللَّهِ اتَّخَذُوا أَحْبَارَهُمْ وَرُهْبَانَهُمْ أَرْبَاباً مِنْ دُونِ اللَّهِ وَالْمَسِيحَ بْنَ مَرْيَمَ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا إِلَهًا وَاحِدًا لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ سُبْحَانهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ مَنَ الله سبحانه وتعالى توبس رصداء تعبتي ولر أز لارني راحب alloh taoloni qo'yib qarang olloh taoloni qo'yib o'zlarini rohiblarini mana shu olim kishilarini donishmandlarini hamda mana bu iso alayhissalomni rob qilishib oldi ular faqatgina alloh taoloni o'zigagina ibodat qilishga buyurilgan edilar undan o'zga sig'inilishlikka loyiq bo'lgan ma'bud yo'q subhanahu yushrikun yo'qolloh ular sherik qilayotgan narsalardan pok bo'lgan zotdir deb mana tavba surasining o'ttiz birinchi oyatida aytyapti ta alloh taolo haqiqatdan huzayfa roziyallohu anhu ibodatni itoat deb tafsir qilgan ekanlar mana bu yahudlarning ulamolari halol narsani harom qilib berayotgandagi mana shu narsadagi itoatga ibodat deb tafsir qilgan ekanlar demak qaysi bir mashoyis chiqsa chiqsin qaysi bir olim chiqsa chiqsin olloh va rasulini so'ziga teskari bir fatvolar berayotgan joyda harom qilingan narsalarni halol qilayotgan joyda itoat qilishlik mana bu ibodat qilishlik bo'ladi alloh subhanava taolo hammalarimizga mana bu shirkning ko'rinishlaridan panoh bergan bo'lsin inshaalloh keyingi darsimizda al mashahidu val mazorat ya'ni ziyorat qiladigan joylar va borib ko'radigan joylar haqidagi mavzuda inshaalloh suhbatlashamiz سبحانك اللهم وبحمدك واشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك